Harbiy xizmatchilar og'ir bemorlar uchun donorlik qoni topshirmoqda. Samarqand viloyat qon quyish markazida ixtiyoriy donorlikning navbatdagi aksiyasi bo'lib o'tdi. Aksiya ezgulik albatta qaytadi shiorini ilgari surdi. Markaziy harbiy okrug harbiy xizmatchilari karantin vaqtida potensial donorlar soni keskin kamayib ketganligi uchun ko'ngilli ravishda qon topshirishdi. Koronavirus infeksiyasi tarqalgan paytda albatta xalqda ommaning kam harakatligi tufayli qon xizmatiga ham o'zini ta'sirini ko'rsatdi. Bu ya'ni markazimizga keluvchi donorlarning qisqarishi natijasida mana harbiy qismlarda Samarqand shahar markaziy okrug qarshisidagi chiqqan harbiylarning tashabbusiga asosan donorlik aksiyasi o'tkazilyapti. Mana bugungi donorlik aksiyasida bir qancha harbiylar o'zlarining beminnat qonlarini beryaptilar. Men o'ylayman, mana shu kundagi topshirilgan qonlar o'sha og'ir yotgan bemorlarga albatta katta yordam bo'ladi. Harbiylar hayot bag'ishlashni istagan bemorlar ularga begona. Ularning maqsadi qon orqali bemorlarning yashab ketishiga ko'mak berish. Harbiy xizmatchilarning yana bir maqsadi bu tashabbus orqali insonparvarlikni targ'ib qilish edi. Karantin vaqtida albatta onkogematologik kasalliklarga qon zarurligi ma'lum. Shu sababli beg'araz qon topshirib donor bo'ling aksiyasi bizning harbiy qismda olib borilmoqda. Bu albatta og'ir kasallarga, ya'ni o'sha qon bilan bog'liq yoki jarrohlik amaliyotidan o'tgan kasallarga, ginekolog kasallarga va boshqa kasallarga yordam berish niyatida beg'araz qon topshirayotgan harbiy xizmatchilar kelib qon topshirmoqdalar. Markaziy harbiy okrug qo'mondonligi bilan Samarqand viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi aksiyani Azimkentdan boshlagan bo'lsa, bir hafta davomida hududiy qon quyish markazlari mutaxassislari tomonidan Jizzax hamda Navoiy garnizonlarida ham qon topshirish davom etadi. Bunday aksiyalar nafaqat harbiy xizmatchilar ishtirokida o'tkaziladi. Muhtojlarga yordam berishni istagan barcha fuqarolar qon quyish markazlariga kelib, donor qon zaxiralarini to'ldirishlari mumkin. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.